Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchangizga xayrli kech. Xo'p, azizlarim, shu paytga davr biz mana kuzatuvchi muxlislarimiz juda ham ko'plab yozyapti. Ya'ni shogird olasizmi, shogird olasizmi? Agar shogird oladigan bo'lsangiz, biz ham shogird bo'lgan bo'lardik degan talablar YouTube'dan ham, Instagram'dan ham, Telegram'dan ham o'sha ko'p bo'lganligi uchun shogirdlik kursimizga qabul boshladik. Xudo xolasa yakshanba kuni kechki soat 21:00 da ong osti bilan ishlovchi mutaxassis va ekspertlarni tayyorlash nomli bepul webinarimizni qilamiz. Agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shogirdga tushish, bu sohani chuqur o'rganish, mana shu sohani mutaxassisi bo'lish qiziq bo'ladigan bo'lsa, marhamat webinar kanaliga ulanishingiz mumkin. Webinar kanalini kommentariyani boshida qoldiramiz. Bu hali shov-shuvli bo'ladigan webinar emas bu. Bunaqa holat ham emas. Qiziqqanlarga, haqiqiy shogird bo'laman deganlar, shuni mutaxassisi bo'lishga qiziqqanlar, marhamat kommentariyani boshida silka turib, o'sha silkaning ustiga bosasiz, webinar kanaliga ulanasiz va webinar kanalda esa sizni ikkita bepul darslik kutib turibdi. Qanday darsni deysizmi, uni webinar kanaliga ulangandan keyingina bila olasiz. Xo'p, bo'lmasa webinarda ko'rishguncha deb qolaman. Qolgan savolingizlarga ichingizni to'ldirib turgan savolingizlarga esa faqatgina ana shu webinar kuni, webinar vaqtida savolingizlarga javob beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Webinarda ko'rishguncha xayr.